Bugungi kunda yurtimiz ayollari har bir jabhada mamlakatimiz rivojiga o'z hissalarini qo'shib kelishmoqda. Shu jumladan qishloq xo'jaligida ham. Navbatdagi lavhamiz shu haqida. Toshkent viloyatining Qibray tumanida joylashgan paxta seleksiyasi urug'chiligi va yetishtirish agrotexnologiyalari ilmiy tadqiqot institutida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, O'zbekiston Xotin-qizlar oliy uyushmasi hamda O'zbekiston agrar soha ayollari uyushmasi hamkorlikda ilmiy seminar bo'lib o'tdi. Mazkur tadbirda asosiy e'tibor yangi O'zbekistonda ilm-fan bilan ishlab chiqarishning uzviyligini ta'minlashda g'o'za seleksiyasi, urug'chilik va agrotexnologiyasi yo'nalishidagi oliy ayollarning tutgan o'rniga qaratildi. Seminarda olima ayollarimizni ana shu paxtachilik seleksiyasi va urug'chilikni rivojlantirish va xorij davlatlardan keltirilayotgan nanotexnologiyalar, hozirgi anorganik texnologiyalar to'g'risidagi fikrlarni eshitib juda ham xursand bo'ldik. Ayni damda mana shu tuproq unumdorligini oshirish borasidagi institutda amalga oshirilayotgan ishlar, FAO hamkorligida ularni chop etilgan aynan mana shu olima ayollar kitobi va bu kitobda mana shu sohada faoliyat yuritayotgan olima ayollarimizni faoliyati bilan tanishdik. Seminar yakunida qishloq xo'jaligining paxtachilik sohasini rivojlantirishda qonunchilik hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish, ilm-fan va ta'lim sifatini oshirish bilan bog'liq muammolarga yechim topish borasida takliflar berildi.